Sovg'a beraman, ber. Bormi yo'qmi? Bozorlik qilamiz, keyin chiqamiz. Man yoqtirgan o'yinchoqni olib berasiz. Ha, olib beraman. To'xtang, kartoshka. Qaysi biri? Voy, bunaqa. Ekan. Mana buni sol, 1 kilo bersinlar. Bering, opa. Ket. Iye, assalomu alaykum. Anor nechi pul, aka? Anor 16. Yeb ko'rchi. Qaysi yaxshi? Hammasi yaxshi, katta kichik o'sha. Buchi? Bular 18 ming. Mana bunisini olaylik. Bo'l, mana 1 kilo torting, aka. So'mkani ber. Assalomu alaykum. Tilingga o'xshab qalampir olamizmi? Yo'q. Bo'l, ol. Sizdan bittadan bering. Ma, ber. Ana. Rahmat degan. Ketdik. Aha. Ha, dugon. Eshik och. Yo'q, rostdan hozir. Mana. Ha. Bo'pti, xo'p, dugon. Mayli, keyin gaplashamiz. Ha?